kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 41 test qaysi reaksiya turi noto'g'ri ko'rsatilgan a variantga qaraymiz metanni yonish reaksiyasi berilgan karbonatangidrit va suv hosil bo'ladi va buni sintez reaksiyasi deb qo'yibdi bu reaksiya sintez emas chunki sintez reaksiyasi qachon bo'ladi qachonki hosil bo'lish yangi modda hosil bo'lish reaksiyasi bu sintez reaksiyasi deyiladi bu yerda esa metanni yonishi jarayoni kechyapti bu sintez reaksiyasi deyilmaydi b javobga qaraymiz demak bu ammiakni parchalanish reaksiyasi bu haqiqatdan to'g'ri aytilgan parchalanish reaksiyasi deb aytyapti emak uchta vodorod hosil bo'ladi va bu haqiqatda parchalanish reaksiyasi c javobda demak natriy plus suv natriy gidrooksidi va vodorod hosil bo'lyapti bu haqiqatda oksidlanish qaytarilish reaksiyasi chunki natriyni oksidlanish darajasi nol bu yerda bu yoqda esa plyus bir oksidlanish darajasi oshyapti natriyni o'sha uchun oksidlanish qaytarilish reaksiyasiga olishimiz mumkin d javobga qarasak magniy plus kislorod bir taqsim ikki va magniy oksidi hosil bo'lyapti bu haqiqatda yonish reaksiyasi chunki kislorod ishtirokida boradigan reaksiyalar demak yonish reaksiyasi deyiladi to'g'ri to'g'ri nomlangan to'g'ri nomlangan bu esa xato sintez reaksiyasi emas bu reaksiya bu ham yonish reaksiyasi xuddi d javobga o'xshab lekin sintez deb qo'yibdi demak xato javobni ko'rsatishimiz kerak ekan noto'g'ri ko'rsatilgan bu a javob bo'ladi